Заебали, mana shu bolalar erta medik, ya'ni narko o'sha bolalarmidi? O'shalar. Хуеплот lar nima edi bitcoin, tushunmayman. Chala o'zi bilan o'ynab yurgan bolalar. To'pga kirib qoldim-da, bu kalamushdan bilganim ham yo'q. Barchaga salom, sizlar bilan Medik. Bu yerda kim kalamush, kim dabitga o'ynayotganini o'zing ko'r, o'zing uchun ko'r. А так bu yerda kalamush sansan. Sen skvatingda bolalar senga поддержка kelolmasa, u man должен emasman seni ko'tarib yurishga. O'ynolmayapsan, rankachat qilma naqd. Bu vaziyatda narkoga nok beryapsan. Bu holatda sen aylanib o'tir, narko dabit bo'lasan. Хуеплот lar nima edi bitcoin, tushunmayman. Ko'rdingmi, sen dabitga o'ynaganingdan keyin man seni sherigingga nok beraman. To'g'risini aytsam, bu joyga o'zimni ham qo'tag'imni ham g'ash qilib qoldim. Dabit qilib bo'lib, dabit qilmayin deb yerda yotyapsan. Bu videoni qo'yishimdan maqsad senga hayb qilib boshqa qilish niyatim yo'q. Prosta krisa, prisa degan og'zingdan chiqadigan gaplarni sal og'zingga e'tiborli bo'lgin. Endi sen auditoriya yig'ayotgan streamersan. Qotag'imni junisan xafa qilasan.